Assalomu alaykum, akalar. Mana Andijondan mehmonlar kelgan ekan. Aziz olgani oxiriga olishyapti. O'rtalaridan chizib, bo'lib, ishlarni bitkazib beryapmiz. Kimga shunaqa asbes trubalar zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Hop, bu 600 lik asbesimiz. Hop, bu yerda 500 liklar ham bor yana. Bular 500 liklar, akalar. 500 lik. Bunaqa 600 likni chalsolari ham bor. 500 liklar, 400 liklar endi 500 bilan 500 lik bor, 400 lik bilan 300 lik endi kelib qoladi. Yangilardan ham bor mana. Hop, 300 lik, 250, 200, 100, 150, 125 gacha bor razmerlari. Kimga zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Manzil Farg'ona, Toshloqda. Devud yonverida. Konteynerdan лист trubalarimiz ham bor. 250, 350 razmerlar bor. Oxirlar ham bor. Kimga shunaqa xizmatlar bo'lsa, shunaqa asbest, российский asbest trubalar zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.